Ana endi asli to'g'risi hozirgi navbatda shotga chiqadigan ajoyib san'atkorlarimizni bugun debyutni nishonlashyapti. Birinchi marta mana shu ajoyib faizli sahnaga qadam qo'yishyapti. Sizlardan bitta narsani iltimos qilardim. Birinchi marta chiqib o'tgan san'atkorni 16 marta chiqqan san'atkordek kutib olinglar. Hop, iltimos. Yigitlarimizdan taklif qolamiz. Ajoyib guruh yigitlarimiz 2 nafar yigitdan tashrif qotgan. Kelinglar, qadamlaringiz. Assalomu alaykum, istiqlol. Assalomu alaykum deydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum mahallada aytadi uni. Dilshodaga kim nima yo'q chiqib qo'ydingiz? Faqatdan bilaman, men kostyumim bilan kiyita kiyib o'tdim, bilaman. Nima bu? Kiyita nima bu? Kostyum. Stil bu, aka. Stil. Futbol o'ynaydigan kostyum, nima bu? Savol nima qilmoqchisiz endi bu yerda hozir? Shunday aytmoqchimiz. Ay, shunday aytmoqchimiz. Yaxshi, ha? Ab, nechta aytasiz endi qani bir? Ikkita. Qo'y bersangiz, uchta ham aytaveramiz. Uchta. Shu aytmay chiqib keturinglar, men aytdi deb qo'yaman odamlarga. Yo'q, shart emas. Ha. Bo'tki bizani deb tushganlar ham bor bo'tki, shuncha kundan beri kutib. Ha, uydagilar ham kelganmi? Muxlislar kelgan, muxlislar. Kam, kam, men nima bunaqa demoqchiman. Mana ko'ryapsizlar, mana birinchi qatorda mana qaranglar, mana birinchi qator butun butun san'atkorlar kelishgan, butun san'atkorlar. Yarimta san'atkorga nima bor bu yerda? Mana mana shu imtihonga tayyormisizlar? Tayyormiz degani. Tayyorsizlar? Laylayki iloji miu. Mana qaytarib qo'yinglar. Bizni unaqa yo'nalishda emas, yo'nalishimiz takoy yo'nalishda edamiz. Takoy yo'nalish ham bo'ladi. Takoy yo'nalish. Takoy Siroj Rasul yo'nalishi bor-ku, shunaqa yo'nalish. Ti mine, ti. Des istiqlol lyudi, san'atkor ti mine, takoy makoy ni deli, hop. Voy aytdingiz-u, ayta olmaydi ular unaqa, ayta olmaydi. Ayta olmaydi. Вообще yuqori pardadan oldingiz-da hozir. Bular parda emas, karniz ham yo'q menimcha bular. To'g'ri, bunaqa bolalar hozir pardadan emas, pardani oldida kelib uchadi. Xo'p, nech bitta aytasizlar-da, to'g'ri, bitta. Bitta. Ikkita, ikkita aytamiz davomiz. Qo'yib bersanglar, gapni to'rtta ham bu konsertni oxirigacha ham yetib boramiz. Bizani muxlisimiz balkon, to'g'rimi, balkon? Ya balkon. O'zingizlar eshitilmayapti balkon. Ya, ya eshitilmaydi baribir. Ashula eshitilmagan degan ovoz ham eshitilmaydi. Oldim noq qoyillar. Bitta don aytinglar, ma'lum bo'ldimi? Bo'ladimi bitta? Mayli, siz uchun, siz uchun. Pastroq qilib qo'y. Kam, 3,5 minut chidab turasizlar endi. Dizayn guruhiga o'xshaydi. Marhamat.